Assalomu alaykum do'stlar, barchaga xayrli tun. Hammalaringizga omad tilagan holda ekranlar qarshisida g'oyibona yana men do'stlar. Balans 25 ming rubl o'ynayman men yana mana bu yetim scratch kartda. Chunki alamim bor. Bu vaqtda sizlar YouTube kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, kommentariya qoldirishda davom etinglar do'stlar. Boshlanishiga 250 rubldan boshlaymiz. Hozircha ijtimoiy yo'q. O'ynayotgan proyektim Debit proyekt. Registratsiyadan o'tish uchun ссылкani kommentariyada qoldiraman, aylanib keting. Registratsiyadan o'tayotgan vaqtinglarda Akula Debit promokodlari bilan kirib 100% bonuslarga ega bo'la olishlaring mumkin. Shuningdek, yana do'stlar Telegram kanalimizda rozыгрыш ketyapti. 5 kishiga $50, $10 bo'linadi. Ertagalik Liga Chempionlar finaliga rozыгрыш shartlarini esa Telegram kanalimizga ulanib olganinglardan so'ng bilib olishlaring mumkin. Telegram kanallarim manzili ham kommentariyada qoldiraman do'stlar. Shuningdek, rozыгрыш 3:08 da bo'lyapti. Registratsiyadan o'tish uchun esa ссылкani Telegram kanalimizda topasizlar. Rozыгрышda qatnashishga hamma haqli, hamma xullas yana bu rozыгрышdan keyin yana nasib kattaroq pul qo'yaman rozыгрышga. Hamma yangiliklarni faqat Telegram kanalimizda bilib olishlaring mumkin. Tak yo'q, ijtimoiy yana 500 rubldan bitta pushkalar chiqib bergan boya bo'ldi, tamom. Bir marta beradi, 10 marta oladi. Voy haromi chiqsang o'larmiding? Yo'q, yana ijtimoiy. Necha kundan beri bu slotlar hammasi o'ligmi deyman, faqat oqizyapti, oqizyapti, hech nima bermayapti. Hammada shu ahvolmi? Qo'yib qo'ysang o'larmiding to'g'risiga qiyshaytirmay ulgur. Tak, yo'q. Bu yoq endi tavakkal 1000 rubldan bosamiz. Yo'q, yana ijtimoiy. Rozыгрышdan qolib ketmanglar do'stlar. Telegram kanalimizga ulanib olib, rozыгрышlarda qatnashib boringlar. Bundan keyin yangi oydan yana katta rozыгрыш e'lon qilaman. Unda ham shartlari faqat Telegram kanalga joylayman. Yo'q, ijtimoiy. 17 ming qoldi. Voy blin. Chiqsang o'larmiding? Karablik вообще umuman bir marta ham karablik ushlaganim yo'q hali. X2 yana chiq. Yo'q, chiqmayapti. Ijtimoiy yo'q. O'sha 15 ming qoldi balans. Scratch karta uyg'ongan, biror nima qilgan. Haromi. Voy banoni qaranglarda, bu nimasi endi? Voy chort, ustimdan kulyapti deb prosta. 8lar, yakrlar, ijtimoiy yo'q. Yana ijtimoiy. Kasofati. Yakar. Bu nimasi endi karabliklar bunaqa qilib chiqib berishi? Ijtimoiy yo'q. Ya blin. Chort ekansan-ku, pidaras. Pashol 500 dan uraman. Nima bo'lsa bo'ldi. Ijtimoiy yo'q. Yana ijtimoiy yo'q. Oltilar. Uf. Son. Yana chiq. Yo'q. Yaxshiroq koeffitsiyentidan ochgin, kasofati o'lgur. 25 mingdan 10 ming qoldi, qaranglar. 15 ming уже ubitka. Ha, qiyshayma yo'l, qiyshiq haromi. Qiyshayma yo'l. Вообще ни хрена yo'q, вообще ни хрена yo'q. Tiqilishib qolmasmikin mana shuni boshqarayotganlar? Yo'q, ishlama yana. Yana ishlama yo'q. Sunduq. Ishlama yo'q. Yana ishlama yo'q. Kasofati korablik chiqqan. 9 ming, 9,5 ming. Sunduqlar. Yana ishlama yo'q. Ishlama yo'q. Voy, блин, korablikni qaranglar chiqqanini. Ha, qiyshayma yo'l, qiyshayib qo'ygur iflos. Bomba tushib ketsin iloyim. Ishlama yo'q yana. Yana ishlama yo'q. Просто издевательство. Издевательство bu. Nima bo'lsa bo'ldi, xullasda bolalar. Bosdim 1000 rubldan. Kasofat. Uf, yedimmi yana? Yana yedimmi? Bugun kunduzi ham yedirgandi bu iflos. Yana ishlama yo'q. Ey, enangnikiga kirib ket, пидарас. Chiq. 6. Xullas, yana sandiq. Butilkalar chiqsang ham bo'laverardi hozir. Ishlama yo'q. Yana oltilar. Ishlama yo'q. 2. Korablik, bitta korablik chiqqin, balansimni qaytarib berasan shunda. Hech nima yo'q, sakkizlar. Yaxshi. Durbin chiqib ber. Hech nima yo'q yana. Kasofati ozgina ko'targan kishi bo'lib endi yana tushirib yuboryapti. Shart berib berib tashlaver, cho'ntagingdan berasanmi? Gaday. Так, yo'q yana. Uf, balansimni qaytib oldim ey. Balansimni qaytdim ey. Ey, surtingga urayin bilan scratch kartingga ham. Просто yaxshi ko'raman deb haromini. Bilmayman, kiraman shunga yugurib ketaveraman. Oh, sakkizlar, yakirchalar, yana yakirchalar. 350 ming qilaylik endi. Yo'q yana, yo'q. Yo'q. Bu burchaklar o'ynamayaptimi вообще? Hech nima yo'q. Juda yaxshi. Yana chiqsang ham bo'laverardi. Monetalar. Xullas, bolalar, yana 1000 rubldan ketamiz, qani. Yo uyog'li, yo buyog'li-da. Voy, пидорас. Nima qilish kerak buni? Кораблик вообще chiqmayapti. Hech bo'lmasa bitta кораблик chiqqanda hozir judayam go'zal bo'lar edi. 60 ming ham meni cho'ntagim teshib chiqmasdi. Oltilar. Yana chiqmading-da. Просто hozir kulgili-da, qaranglar, 3 ta burchakka 3 ta кораблик ni qo'yib qo'yyapti. Просто kulgili, aylanib ketayin. Qaytib oldim hozircha seni so'kkanim desam, balansimda turibman ekan. Так, yo'q, yanashdimi? Yanashdimi? Yo'q. Voy, пидорас haromi chiqqan, voy aylanib ketayin. Oh, 44 ming. Shu бутылка lardan 3-4 marta chiqib bersa, chiqib bersa ham yetadi. Пошёл нафиг keyin bu скретч karta. Hozir hech bo'lmasa 50 ming qolganimda zo'r bo'lardi. Chiq yana. Yo'q. Ay, benim durbinlarni qaranglarda. Просто kulgili-da hozirchi. Kulgili har xil joylarda chiqyapti. Xo'p. Yana 1000 rubldan qani? Voy, пидор. Sandiqchalar. Go'zalim bitta endi 60 ming, 50 mingmi qilib ber. Keyin пошёл da. Dinga kirib ket. Xo'sh, 39, 38. Sandiqlar yana. Chiq. Yo'q. Yo'q, bitta qaychi chiqib ber. Voy, пидорас qo'l. O, chiqqisi kelyapti, chiqolmayapti. Of, xo'p. 1,5 mingdan qani? Asabim buzilib ketyapti. Scratch karta ulgur o'ynagan. Eshitma yo'q yana. Ha, якорь lardan boshqa narsang yo'qmi seni? Yaxshi. Yo'q, yana eshitdimi? Ming rubldan 8 mingga o'ynayman dedim. Qani bu endi кораблик chiqib bergin bitta. Yomon o'ynashyapsan. Juda yaxshi пушка lar 50 ming qildik. Durbin. Ay, kasofati. Yo'q, eshitdimi? Якорь balansda ushlab tursa ham hozir shu якорь lar bitta hozir yaxshi koeffitsient ushlaymiz. Chiq, chiq, chiq. Ay, kasofati. Sandiqchalar yana. Yo'q, eshitdimi? Bolajonlar, Telegram kanalga ulanib, bemalol розыгрыш larimizda qatnashinglar. Katta розыгрыш, katta розыгрыш bo'ladi keyingi oyga nasib, yangi oyga. Yo'q, yana. Yo'q. Yo'q, yana. Agar zo'r занос qiladigan bo'lsam, $500 qo'yaman shu nimaga. Розыгрыш ga. Hozircha $50 5 kishiga. $10 dan. Tak, yo'q, eshitma yana. Ochiq, biron nima, iltimos. Sunduq. Eshitma yo'q. Hozir 2000 dan bosib yuborsammi? 2000 dan shart stavka qo'yib yuboraymi? Ya tavakkaldi endi. Asablarim voy bali. Bitta chiqib bersam bo'lar edi, qaychi jonlar. Yo'q, eshitma yana. Eshitma yo'q. Iltimos o'ynagin, biron nima chiq. 36 ming balans. 4. Bali pushkalarni qaranglar. Chiq. Uf. $32 000 tugadi xullasdan. Normalniy zanos bermayapti. Tak, yo'q, yana 30 000 qoldi balansimiz. Iltimos, bitta chiroyli zanos chiqqin. Sandiqchalar yana chiq. To'xtamay sandiqlar chiqib bersa ham mayli, o'lib ketsin. Karabligingga ham tupurdim, o'zingga ham tupurdim. Tak, 50 000, 52 000. Iltimos, yana chiroyli zanoslarni qo'yib bersin. Doda ham qo'yib bermadi o'sha ro'parasiga. 4000 dan bosib olgalarim kelib ketyapti. 26 000 qoldi. Vijdoningga uray seni. Vijdon o'zi bormidi senda? Robot sistem boshing. 22 000 qoldi o'sha bolalar. Pishdi menimcha. Lekin stavkani tushirmayman, shunday solaman. Yo iyog'li bo'lasan, yo buyog'li bo'lasan. Teshib chiqsin agar yutkizsam seni. Agar hozir yaxshi koeffitsient qo'ymaydigan bo'lsang, teshiblar chiqsin, teshiblar yomon alam qilyapti hozir. 50 000 da to'xtamagan nafsingga kuydirgi chiqir. Paddaringga la'nat, mon qaranglar, qaychini qo'ymaganini, voy pidaras. Voh, harom ekan haqiqiy. Ha, bo'ldi, enasinikiga kirdi o'sha hamma yo'q. Tugadi. Xullas, enasinikiga kirdi do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telegram kanalda rozыгрышlarimiz keyin rozыгрыш ketyapti. Telegram kanalga ulanib olib, rozыгрышларимизда qatnashib olinglar. Yangi oyda yangi katta summaga rozыгрыш boshlayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.